Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aka, yurasizmi? Kenazi eshitmasin, yuraman. O'zingizlar ekansiz. Xizmat, ukajon, xizmat. Yunusobodga. Xo'p, Qancha bo'ladi? Qancha berasiz? 5000. 5000? Ha. Yana 5 qo'shing, 10 ming bo'ladi. Yo'q, aka, 5000 har kun ketaman. 10 ming bering, yaxshi Yo'q, yigit ekansiz. 5000. Birovga, boshqalarga bo'lsa 15 der edim. 5000, aka, kayfiyat o'zi. Yaxshi yigit Kayfiyatda ekansiz. boshlandi-yu. Ha, 9 bering. 5000, aka. 8 berasizmi? 5000. 7. 5000. 6. 5000. Hozir benzinni ko'ryapsiz-ku. Benzinni narxini ko'rib turibsiz, ukajon. Yaxshi yigit ekansiz. Hozir kayfiyatim yaxshi paytda keldingiz. Iltimos. Aka, benzin aloqasi bor. Benzin narxi juda qimmatga tushyapti Aka, bizga. mana kecha ham 5000 ga ketdim-ku men. Benzin yana shu kecha ko'tarildi. Shu kecha ko'tarildi. Aka, Mana men xohlasangiz olib boraman. Bir kun. Benzin, 5000 beraman, aka. benzinni ahvolini ko'rib turibsiz-ku, ukajon. Benzinni 1000 so'mga talashmang. Benzinni ko'rib. 1000 so'mga oshmagan-ku. O'tiring, o'tiring, o'tiring. O'tiring. 5000 ber, maylimi? O'tiring, 6000 berasiz, o'tiring. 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 Yaxshi yigit ekansiz, boshqa. 6000 ga roziman. Aha. Lekin tushayotganda 5000 beraman. Aksiyachi ekansiz. 6000 berasiz. Ha, ketdik. To'xta, to'xta, to'xta. Rostdan hidi kelyapti. Ha, metan hidi to'xtaganda ko'tariladi. Hozir yursak ketadi u. Hozir metanda bu.